Ko'rishingiz mumkin. Bugun bizga qora xalladan keldi. Eng fullardan 2022 bo'lib. Ko'rishingiz mumkin. BYD Song Plus'lardan keldi. Qorasi, serisi, oqi hammasi bor. ID Tour 6 farqli любой mashinadan bor. Bolalar, qarochi hozir bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Agar kommentariyada yozinglar, bolalar, qaysi mashinani obzor qilish kerak? Qaysi biri sizga qiziq bo'ladi? Mana, mana buni ko'ramiz hozir longgacha. Hamni mana BYD Song Plus 2022. Endi bitta-bitta, qarochi haftada bitta mashina chiqazaveramiz. Xohlaganinglarni. 2022 bo'ladi o'sha. Qora rangni bilasiz, Toshkentning qora rangi. Mana mash fulli bo'ladi, bolalar. Eng oxirgi pozitsiya fulli bo'ladi. 9 bo'ladi, bolalar. Bu degani 100 gacha, 0 dan 100 gacha 3.9 sekundda chiqadi. Xo'p, qarochi bu yerda bolalar, yani Song Plus'imiz qorasi bor, bolalar. Mana bu yerda Song Plus yana, mana bu yerda ID Tour Pro'si, bu X Song Plus qoramiz. ID Tour yana bitta Pro X degan mashina polislar ikki. Yenge abzor malakası. Yuan plus var. Yenge ya. Bu uje bilasizlar yenge pozitsiya 2021 22 yil uje ruchkasi ichkariga kirib chiqadigan bo'ladi. 18 ta kolonkali full pozitsiya qilingan. Ya'ni buqani terisidan qilingan kojalari. Nu endi hamma joy emas, misol mana bu yo'li oddiy koja. Nu uje mana bu yo'li haqiqiy naturalni kojadan qilingan. Hammasini pod zakaz qilyapmiz. Ko'rishingiz mumkin mashina vashi dahshat. Xo'p, agar bolalar zakaz bermoqchi bo'lsanglar, murojaat qurasizlar. O'zimiz eng arzon narxda, o'zingizlar bilasizlar har doimdagi eng arzon narxda olib kelib beramiz mashinalarni. Aytgan mashinalar bor, eng arzon narxda, xudo xolasa. Bilasizlar, bizda bonusi bor. Bonusiga kiradi 7 kilovatli zaryadga kiradi, keyin polik qo'shib beramiz bolalar. Uni bemalol hamma mashinaga birdek qo'shib beramiz, xudo xolasa bolalar. I qarochi, hozir bugun kelgan yengilliklarimiz shu 2 yuan plus keldi. Toshkentda endi hali yo'q, endi kirib keldi. Agar kerak bo'lsa, zakazga olib kelib beraveramiz. Lip motorli ham kelgan aytgancha. Endi bu yerdan boshqa skladga keldi lip motorimiz. Yana bitta mashinamiz Polestar keldi. O'zi unariga turibdi. Okay, ham turibdi o'sha yerda. Bolalar, qarochi murojaat qurasizlar. Nasiyaga qarochi, bolalar hammaga rahmat. Ko'rganingizlar uchun. Xudo xolasa, kuzatib boringlar. Bundan ham yengilliklar ko'p bo'ladi.